Assalomu alaykum hammaga. Bugungi video bilaman qanday noananaviy video bo'ladi. Sababi bor, sababi juda ko'pchilik so'rayapti, Turkiyadan uy olsak bo'ladimi? Turkiyada qanaqa uy bor? O'zingiz qayerda yashaysiz? Deyildi va undan tashqari albatta doim qanaqadir video qilsam so'z isboti bilan bo'lsin. Qanaqadir o'sha isbot bir video qiling. Oddiy gapirmasdan deyishadi. O'shaning uchun sizlardan avvalambor mingbor uzr so'rayman. Sababi o'zimi uyimni ko'rsatib sizlarga isbotan video qilmoqchiman. Bu nimaga uzr so'rayapsan deydiganlar bo'lsa, oddiy videoimdan ham qanaqadir ayib topadiganlar bor, ig'vogarlar bor. O'shalar uchun ham bir og'iz uzr so'radim. Agar unda ham tushunmaydiganlar bo'lsa, ya'ni baxtdan yapsan, boshqa deydigan bo'lsa. Xullas, nima demoqchiman do'stlar? To'g'risi, haqiqatdan endi birinchi marta video qilyapman bu uy haqida yoki o'zimni narsalarimni, chunki shaxsan men maqtanishda yoki ko'z qilishda yoqtirmayman. Baribir ham shu narsani qilish kerak ekan, qaysidir ma'noda kimgadir kerak ekan, ya'ni demoqchi bo'lganim, qaysidir ma'noda yordam bo'ladi deyishda o'shaning uchun qilyapman. Demak, bugungi videoda o'sha uyimni ko'rsatib va uylar narxi, uy qanday olsa bo'ladi, o'sha narsa haqida boshlaymiz. Bizi o'zbek tilimizda birinchi etaj, no turklar tilida krishkat deyiladi, ya'ni kirish. Xullas, kirish. Tushundinglar degan umiddaman. Bu uy 3 xona, ya'ni turkchasiga aytganda 2 artı 1 deyiladi, no o'zi bizi tilimizda o'zbekchasiga aytganda 3 xonali uy va bu uylarning narxini, xoslarga, o'rtalamasini aytib o'taman. Demak, ko'rsataman uyimni, tur qilaman, unga qarab sizlarga albatta narxlarini ham tushuntirib o'taman. Demak, boshladik. Albatta kelganinglardan keyin mana bunday hovliga hovliga kiramiz. Ya'ni demoqchi bo'lganim koridor va bu kaminaning xonasi, zal, oshxona. Oshxonasi juda ham katta, kстати. Va mana bu tarafda ikkita hammom bor. Bittasi ya'ni o'zimiz eskicha yer tualeti bo'lsa, bittasi o'shda hammomdagi tualet ya'ni. Unaqa ko'p ko'rsatmayman, to'g'risi ishni sizlarga ko'rsatishni yoqtirmayman, men bunday qilib sizlarga to'g'ridan ko'rsatishim mumkin. Mana shunaqa xullas hammom tualetini ham ko'rsatyapsan deydiganlar sizlarga. Ushbu xona yana bitta bir spalniya hisoblanadi, lishni bo'lgani uchun ko'rsatmayman, aytganimda o'sha yer tualeti, kichkinagina tualet. Xullas ikkita tualeti bor. Mana bu suvga ko'zlar tushgan bo'lishi mumkin. Nima bu, nimaga deb bilmadim. Turkiyada grant suvi, nima deydi, grantdan suv ichilmaydi. O'shaning uchun anaqa suv ichiladi va trenirovkaga chiqib ketganda ham mana tik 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 olib chiqib ketaveramiz. O'shaning uchun mana shu yerga taxlab qo'yganmiz. Bundan tashqari mana anaqa bor. Ko'pchilikda ko'rsanglar anaqa bosadiganlik bo'ladi. AliExpress'dan zakaz qilganmiz. O'zi avtomatikki chiqib ketsanglar qo'yiladi. Xullas, oshxona, xullas, oshxonada bir ikkita video ham qilganman. O'sha nimadir tayyorlashdim, qanaqadir gamburga, mamburga, xullas shunaqa videolar tayyorlaganman. O'sha o'zimizni kichkinagina, shinamgina oshxonamiz bor va hali va meni hobbilarimdan biri shuki, qaradaylikki, anaqa magnitlar to'plashni yaxshi ko'raman. Bu O'zbekistondagi ikkita dom bo'lsa, ikkita domda ham hammasi mana shunaqa full, xaridendagi mana shunaqa to'ldir, bilan hobbim yaxshi ko'raman. Har bu faqatgina bitta shahardan emas, tam Antalya, Ankara, qayerlarda bo'lgan bo'lsam, o'sha Turkiyani hamma shahridan bor va albatta boshqa davlatda ham magnitlari bor bu yerda. Xoslar ko'z o'zimizniki ham bo'lishi kerak. Mana buni ukam olib kelgan emas. Men Samarqandga bormaganman. Xullas, oshxonamiz shunaqa, ko'rgan bo'lsanglar, shunaqa kichkinagina oshxona bor. Xullas, nima deydi? Bizga bo'laveradi. Ana bu yerda kaminani xonasi hisoblanadi, kamina yoki kamtarimda xonasi. O'sha ba'zi videolarimni, o'sha ba'zi g'ibat videolarimni mana o'sha yerda montaj qilaman. Xolos, bu yerda ko'proq montaj qilinadi. Syomka bu yerda qilinmaydi. Shunaqa, xullas, bu kaminani xonasi hisoblanadi va mana bu yerdagi rasm albatta bu men emas. Kartinka. Mana bu yerda esa oilaviy rasmlar. Xullas do'stlar, mana bu o'sha xonam hisoblanadi meni va bir argilardikiga o'xshab, manaqa kompyuterda g'aladonida emas kiyimlari mana bu yerda pilichni osilib turadi. Do'stlar, mana bu yerdan hovliga kiramiz, ya'ni hovlidamiz, zalga, xullas o'zimiz tilda gapirganda zalga kiramiz. Mana bu yerda asosan ko'rgan bo'lsanglar, o'sha ko'p videolarimni o'tirib, mana bu yerda video tayyorlayman baribir. Mana bu yerda bo'ladi. Xullas, shu divan, video oladigan divanim. Do'stlar, zal, bu Turkiyadagi zallar o'sha katta-katta bo'ladi. Masalan,
bizde uzunuz Özbekistan'daki domlarga nisbatan kattaroq bu yerdagi zallar va mana bunday xushda ko'rinishda bo'ladi va shunaqa xullas. Xullas, sizlarga qisqacha bu uylarning narxlarini aytadigan bo'lsam, avvalambor shaxsan men va ukam ko'proq o'sha ko'chmas, eng to'g'risi ukam-ukamiz bo'lganimiz bilan ko'proq mendan chiqadigan fikr bu. Ko'chmas mulkka pul yotirishda o'sha pulimizni ko'chmas mulkka tiqishda abzal ko'ramiz. Sababi bir paytlar o'sha mashina olganimda rasa bir abina bo'lgan mashinani qimmat paytida pulini topshirganmanda, undan keyin yanacha qimmatlagan, yana oshcha pul berganmiz. Keyin mashinamiz chiqqandan keyin xullas mashina narxi tushib ketgan, 2 barobarga sotganmiz, ya'ni zarariga. O'shandan beri xullas bunaqa narsalarga emas, balki o'sha ko'chmas mulkka pul yotirishda abzal ko'ramiz. Turkiyadan uy olsa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. O'zbekistondagi hozir to'g'risini aytaman, Andijondanman, Toshkentda undan ham qimmat domlar va Andijondagi uy oladigan narxingizga albatta Turkiyadan ham uy olsangiz bo'ladi o'sha narxga va har xil bilaman juda ham qimmatlari bor va o'rtachalari ham mavjuddir. Hozir bu uyni olganimizga 2 yil bo'ldi va adashmasam 100 minu 120 ming TL bo'lgan o'sha paytda 120 ming TLimiz hozir bilmadim, hozir balki qimmatroq bo'lgan, juda qimmat emas, lekin 150 mingga chiqqan bo'lishi mumkin o'rtalama, lekin bu yerda unaqa juda ham katta rol o'ynamaydi. Dollar ko'tarilgani bilan uylarda narxi unaqa katta o'zgarmadi, chunki har doim tekshirib turaman o'zim internetdan. Xullas, xudo xolasa albatta bu birinchisi, keyingisini ham keyin ham yana bu yerdan uy olish niyatim albatta mavjud. Sizlarga ham albatta tavsiya qilaman, agar ketmaydigan bo'lsanglar albatta, ya'ni uzoq yashaydigan bo'lsanglar. Xo'p, bu yerdan uy olishda avantajlari, plus taraflari shuki, agar siz uy oladigan bo'lsangiz, kira to'lamaysiz. Keyinchalik ham o'sha arendaga berib qo'ysangiz, arendasini pulini yeb ham yashasiz bo'laveradi. Meni ba'zi bir o'sha Gruziyadan o'sha kursdoshlarim bor va hammasi o'sha Turkiyadan uy olishib, o'zlari boshqa arzon uyda turadi, o'zining uyini qimmatroqqa berib bo'lgan. Xullas shunaqa stilda ham o'yin qilsanglar bo'ladi, mavjud. Shunaqa savollar bo'ladi-da, bu yerdan uy olsam, bu yer menga fuqaroligini beradimi, ya'ni Turkiya fuqaroligini beradimi desanglar, Turkiyadan uy olsangiz fuqaroligini beradi. Faqatgina Turkiyaning o'zini belli bir siniri bor. Adashmayotgan bo'lsam, 100 ming dollarlik uy olganingizdan keyin sizga fuqaroligini beradi yoki undan ham ko'p bo'lishi kerak. Ya'ni 100 ming 200 ming TL, ya'ni lirali uyni sizga hayotda nima deydi, grajanstvo bermaydi Turkiya. O'sha narsani albatta bilib oling. O'sha 200 ming liraga ham olsangiz bo'ladi hozir yaxshi uylarda. 300 ming lira ketaradi u yoqqa tepaga va eng pastda o'sha men aytganimdek hozir adashmasam 150 ming liradan boshlanadi. Aynan Ankarada, boshqa shaharlarda bilmadim. Uy olishda sizlarga plus taraflari shu, bemalol o'zingizlar olsanglar bo'laveradi. Agar o'tirmizingizlar bo'lmasa, uy olganingizdan keyin o'tirmizni bemalol olsanglar ham bo'laveradi. Ya'ni o'tirmizni beradi. Ko'pchilik o'ylaydi, Turkiyadan kelib bitta o'zbek uy olsa, nevozmojno yo'q, qanday oldi bu, qanaqa ish qildi deyishingiz mumkin. Yo'q, o'zimiz O'zbekistondan qanday olgan bo'lsanglar, bu yerdan ham bemalol olsanglar bo'ladi. O'sha aytganimdek 20 ming dollarga normal bitta uy olsanglar bo'ladi. Endi buni qachon olishingiz mumkin? Agar O'zbekistondan yetarli darajada uy olgan bo'lsanglar, o'shandan keyin olishingiz albatta mumkin. Yana beriladigan savollardan biri shuki, Turkiyadan uy oldik, xo'p, keyin ketayotganda bu uyni sotsak bo'ladimi? Albatta. Agar Turkiyadan uy olgan bo'lsangiz, ketayotganingizdan keyin o'sha vatanga qaytayotganingizni qimmatroqqa sotsangiz bo'ladi. Ya'ni to'plagan pulingiz 2 barobar, balki 3 barobar ko'payib ketishi ham mumkin. Endi albatta yildan yilga bog'liq, lekin ko'tariladi. Balki qaysi bir miqdorda bo'lsa ham, yotirgan pulingiz albatta ichi ko'tariladi. Bu yerda ko'proq 2+1, 3+1 deb gapirishadi. O'sha 3 xonali uylar, 2 xonali uylar ko'proq standart hisoblanadi. Ko'proq ham sotuvga, ham ko'proq insonlar tomonidan olinadigan uylar hisoblanadi. Uje 3+1, 4+1lar, uje 4 xonali, 5 xonali uylar va bu qaysi ma'noda qimmat ham uje ko'p xonali uy. Undan ko'ra puliga yancha qo'shib 2ta 2 xonali, 3 xonali yopib qo'ysanglar bo'ladi, ya'ni o'shlarga mantiqli o'yin qilsanglar ham bo'ladi. Do'stlar, bilmadim, bu video albatta qisqacha edi va qaysidir ma'noda kimgadir foydali degan umiddaman. Agar o'sha videodan ham, agar bu videodan ham qandaydir ayib topadigan bo'lsanglar, menga umuman farqi yo'q. Undan tashqari sizlardan bittagina iltimosim bor, albatta ushbu videoga like bosib, agar odam qolgan bo'lsa, hozir ko'rayotgan bo'lsa, albatta yana aytaman, like bosishingizlarda. Mehmon bo'lsanglar albatta obuna bo'lib qo'yinglar, chunki faqatgina qiziqarli videolar aynan shu kanalda ko'rasizlar. Demak, keyingi videolarda ko'rishguncha bye bye do'stlar.
to turn it up.